Hurmat aka ukalar, Zomin 500. Akmal cho'ponni qo'ylari Marg'ilon Kamina chorva bozorida 85 ming so'mdan taroziga ketyapti. Hurmat aka ukalar, mablag'ini. 5 tasi bir joyga. Mashalloh deb layklar bosib. Bitta kilolarni ko'ramiz, akalar. Havas qilgan insonlarga shunaqalarini nasib qilsin. Mana. Mana qo'chqorlar qarang, joning sog' bo'lginlar. Zomin 500 qo'chqorlari. Mana 85 ming so'mdan taroziga qo'yishni boshlandi. 5 tasi bitta, ikkitasi yana отдельный. Bo'ldi, olib turinglarmi? 352 kilo. 352 kilo uchtasi. 352 kilo. Uchtasi 352 kilo. Bularga kelib 228 kilo. 228 kilo. 229. 229 kilo, hurmat aka ukalar. 229 bo'ldi bu. 229 kilo ikkitasi. Oldingiz qancha edi? 229 ikkita. 52.